Obstanga Razzaq Shavkat. Nima masalada keldingiz? Texnik заказ kredit masalasi. Necha so'm? 40 million. 40 million. Naqd pulda kreditdan. Mahallangiz qaysi? Ashxobod mahallasi. Ha, hujjatlaringiz berdingizmi? Kafillaringiz bormi? Bor. Hozir qaysi nerede turibdi? Berdingizmi, taqdim etdingiz shunday. Tamam. Kafillar keldimi, ko'p. Keladi hozir. Sizlarki Yangi praktika Shahzod Panorovich. Ishga kirish uchun. Qaysi mahalla? Madaniy qishloq Aqot mahallasida. Победа. Nega bitirgansizlar? Toshkent Hukumat fanlar universitetini bitirganman. Iqtisod tarmoqlari sohalari bo'yicha o'qiyman. Yo'nalishim. Ikkinchi kursman. Ikkinchi mutaxassis.